Yo, endi yo, siz kulyapsiz-ku, qarang-da, sizga tez sotilsa yaxshi. Bizga ham bittasi mashinali bo'lib qolsa yaxshi-da. Men puliga olganim yo'qman. Misol uchun, boshqasini men pulga olaman, to'g'risi. Konkret 70% sotiladi bizni kanalda. Endi haligi kulishingiz noto'g'ri demoqchiman-da, Hoji tog'a. Qolgan telefon. Yaqinroq bo'lsa, ish tezroq bitadi deyapman. Biz 6 ga o't beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying, bo'pti. 93. Variantga gaplashamizmi? Olarman odam tagiga kirib oladi, to'g'rimi? Ja unaqa qilmayapmiz-ku biz. Biz olib beruvchimizda aka, sotib beruvchi emasmiz. Benzin gaz yuryaptimi? Benzin gaz yuradi deyishyapti. Odamlar o'zgarib ketyapti oxir paytlar. Sotib beraman desa ham haligida. Qilayotgan, gapirayotgan gapingizni qarang aka. Endi yo'qmi deb so'rayapman-da, 98-yil-ku aka, to'g'rimi? So'rash endi bizning vazifamizda. Ya, assalomu alaykum. Mana o'z oyoqdan kuzatib turgan yaqinlarim, ro'zara bilan charchamasdan, qiynalmasdan, issiqlarda mazarani qilib, yaqinlar tuzingizlar, ishdagilar charchamay ishlayapsizlarmi? Damdagilar yaxshi dam olyapsizlarmi? Почти 4 hafta bo'libdi ko'rishmay qo'yganimizga ham ming bor uzr, o'zimizda endi tirikchilik bilan bo'lib, jicha ovora bo'lib qoldik. Xudo xolasa bundan bog'iga haftada 2 kun, Xudo xolasa xizmatinglardaman. Haftada 2 kun degani haftada 5 kun video chiqadi Xudo xolasa degani yaqinda. Men sizlarni doim xizmatinglarga yana kirishib oldim. Doimgidek bittadan like deb bosib, kommentariyani yozib, поддержка qilib borsanglar, bugun men sizlarga Namangan avtomashina bozoridan Damas narxlarini, ajoyiblarini ko'rsatdim. Xudo xolasa bo'lmasa ko'p gapirib o'tirmaymiz, videorolikni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb bozorimizga ham kirib oldik. Mana bu yerda mana 2013-yilgi qaymoq rangli Damasimizda 4100 qilishyapti. Doston akamizni ko'pchilik taniydi. 4100 ga berishmayapti. Ustiga yuring deyishyapti. Bitta ma'lumot uchun ko'rsatib qo'yaman, qanaqa mashinani berishmayapti turganini. Xo'p, задний мост korobkalar yaxshi, 287 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Xo'p, mana salon holatlari. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, mana balon holatlari yaqinlar. Xo'p, kraskasini hali so'ramadim. Hozir so'rab o'taman sizlar uchun. Endi bunga nomer qo'ymasak kerak, почти bozor bo'lyapti. Xo'p, orqasi ochilmadi, bekor ekan. 4100 qilishyapti. Kraskani qanchaligini so'raymiz hozir. Задний мост. Kraskasi qancha edi aka? Bermadingizmi hali? Bermadingizmi yo berdingizmi? Qaysidan boshlaylik aka bo'lmasa? 13 dan? 2013. Oq rangli, kraska toza deyishyapti. Пятно ham yo'qmi? Ha, arka parka yengil. Паровой da. Pardoz bo'lgan deyishyapti. Mana balon holatlari. Yaqinlarim. Задний мост korobkalar yaxshimi aka? Задний мост korobka motorlar jim. Xo'p. 187 ming yurgan ekan. Benzin gaz yuradi aka. Benzin gaz yuradi deyishyapti. Yaqinlarim mana metallar ham ochilib qoldi. Xudo xolasa endi puli bilan bitta xursand qilaylik aka. 2 hafta, 3 hafta chiqolmadik. O'zimizda sezon boshlanib qoldi. Bozorni bilmaymiz, lekin 13 gaz gaz yuradi aka. Задний мост motorlari jim. 2013 benzin gaz yuradi. Задний мост ходовой korobkalar jim, motorda расход yo'q aka. Qancha deymiz aka? Yarimdan tushib beramiz. 2013 da 4100 qilyapti. Ha. 4100 qilyapti. 4,5 dan tushib beramiz. Endi haligi so'ramoqchi edik. Azizlar, sizlar uchun narxni tushirmoqchi edik. O'zi 4100 qilishyapti ekan. Bu bozorga aralasha olmaymiz. Sotilsa, sotilib ketar. Mabodo sotilmaganga nomerni aytib qo'ying aka. Nomerni aytib qo'ying sotilmaganga. 99lik 76 976 27. 20 57. Keyingisi qaysi? Mana 9 qo'ying, odam hech kim yo'q. Mana narigimi? Ha, 2009 ham yaxshi jim. Aka faqat 20% kraska 2009 hamma yog'i jim deyishyapti. Kraska qatida. Mana yaqinlarim. Doston bobo, Doston aka. Qayerga ketib qoldilar? Xo'p, mana azizlar 121 ming yurgan. Qaymoq ranglisi, zigzag holatlari. Qayerga akamiz? Xo'p, 122 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. 2009 da hozir endi tushiramiz. Benzin gaz yuradi deyishyapti. Orqasini ochib o'tirma. Doston aka keling endi 2 minutga aka. O aka, hozir qo'yib yuboramiz. Doston aka, qo'yib yuboring. Qancha deymiz aka? Kelishtiraylik a buni. Qanchadan? Unaqa demang aka, 2009. 41dan tushib beraman. Yo'q, unaqa demang. 40 dan tushib bering. Endi kino olib qoldim. 40 dan tushib bering aka. Tushib beramizmi? Ha, kelishamiz. 3,5 tepasi bitib qoladimi ozmoz? Bitadi. 3,5 tepasi, 3,5 dan past demadim mayli aka, o'zigachi 3,5 shitiriga. 3700 bermadim. 3700 ga bermadingizmi? 2009 tayyor, polichon hamma yog'i bor. Gaz benzin yuradi. Variant bank gaplashamizmi aka? Biror oy kelishamiz, bank ham. Biror oymi? Bank bo'ladi. Qancha puli borga chiqyapti aka? 3700 ga chiqdi aka, kelishamiz aka. Mana shu nomer qo'yib beraverasiz bunga. Bo'ldi. 93 949 88 55. 3,5 ga so'rasam yo'q deyishdi. 3700 ga bermadim deyishdi. Xo'p, yana tepasida bo'lmaganmiz azizlar. 3,5 dan 3,5 ga so'rab ko'raverasizlar o'zlaring. Ha, пробег ini ko'rsatdik. Biz davom etamiz. Davron, nimaga 2021-yil, 2019-yilgi Damasimizni ko'rsatadigan bo'lsak, 2019 dan boshlaymiz aka. Краска nima deymiz? Top toza. Задний мост, korobkalarchi? Jimmi? Motor расход yo'qmi aka? Motor расход yo'q deyishyapti. Шумка bo'lganmi? Yo'q ekan. Шумка yo'q ekan. Xo'p, 104 000 kilometr masofani bosib o'tgan ekan yaqinlar. Чехол larni taqib qo'yishibdi, tepaga hamma bar deydigan narsani qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, потолок ni эко ковша sini qilib qo'yishibdi. Benzin gaz yuryaptimi aka? Benzin gaz yuradi. Benzin gaz yuradi deyishyapti. Mana pol holatlari. Yaqinlar. Qancha deymiz aka, puli bilan xursand qilaylik, keyingisiga o'tamiz keyin. Kelishtirib. 5,5 narxasimi, siz anaqangi? Kelishtirib. 5. 5 5 dan pastiga bitmaydimi aka? 5dan pastga. Bitiraylik. Bitiraylik aka, minarmonga. Naqdiga sanaganga 5 pastiga. 5 pastiga bitadimi axir aka? Yo'q, 5dan pastga bitmadi. Bitmaydimi? 2019 bitiraylik aka. Qancha qildi bozor sir bo'lmasa? Yarim qiladi. 48,5 qilibdi. Ha, biz 5 pastiga deyapmiz aka. 48,5 qilibdi. Bermadingizmi aka? Yo'q. Tepasida bo'lmaganimizda aka, endi qarangda, mabodo qiziqqan odam chiqsa, minarmon odam ko'radida buni. Bermaganimizga shitirga berib yuboramizmi? Telefon qilsangiz to'g'ri. Tepasida bo'lmaganimizda baribir. Ko'rsin. Ko'rib turib gaplashsak bo'ladi. Ha, gaplashsak. Variant bilan gashamizmi aka? Yo'q. Variant bilan gaplashmaymiz. Birovga qo'yib bering yetmay qolganiga. Yetmay qolgan kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93 93 638 638 88 87. 88 87. Ismingiz kim edi aka? Rahmat. Rahmat akamizga aloqa chiqarasizlar. Bunisi 21. Краска nima deymiz? Tozami? Пятно ham yo'q. Задний мост, korobkalarchi? Jimmi? Задний мост, korobkalar jim deyishyapti, azizlar. 21. Xo'p. 72 ming yurgan ekan, пробег i ko'p emas ekan, yaqinlar. Yiliga yarasha. Xo'p. Mana o'rta holatlari. Azizlar, anchadan beri ko'rishmadik. Ming bor uzr, o'zimizda sezon boshlanib qoldi, vaqt bo'lmay qoldi. Xudo xohlasa endi haftada ikki marta sizlar uchun ham vaqt ajrataman. Ochiq yopiq ekan, mayli aka. Ochmay qo'yavering mayli. Qancha deymiz aka? Benzin gaz yuradi? Ha, benzin ham bor, bironta benzin ham bor ichida. Benzini ham bor deyishyapti. Benzin gaz yurar ekan. Puli bilan xursand qilaylik, yaqinroq qilaylik aka, чтобы tezroq sotiladi, ham oluvchi ham xursand bo'lib qoladi aka. Yaqinroq narx aytaylik. 6000 kami bor. Ozgina sunnat o'tib beraman. Sunnatigami? Ozginami? Ha. Bozor qancha qildi aka bo'pti, xo'p. Baho kirmadi bu. Qilmadimi? Ha, 2021 72 ming yurgan, краска top toza. 5,5 atrofida bitib qolmaydimi aka? Bitiraylik. 6,5 narxasimi? 6000 so'm sunnat o'tib beraman. 6,5 ming narx aytyapti ekan akamiz. 6000 dan sunnatiga o'tib beraman deyishyapti. 5,5 atrofida bitiraylik aka desam, bitiraylik 5,5 atrofida naqdga. Bitmaydimi aka? 6000 ozgina sunnat o'tib beraman aka. 200-300 o'tib bering hech bo'lmasa. O 200-300 o'tib berasizmi axir? Ozgina emasi. 5,5 tepasi bitadi xullas, ha? Ha, 5,5. 5,5 ni tepasi bitar ekan azizlar, 5,5 pastida bitmaydi deyishyapti. Bunga nomer takrorlaylik aka. 93 93 672 672 64 64. 64 64. Nima, variant bank gaplashamizmi aka? Yo'q. Faqat Gaplashmaymizmi? naqd yetmaganiga mayli 15 kun. Faqat naqd yetmaganiga 15 kun, 20 kun qo'yib beraveramiz deyishyapti. Генеральный qilib beramizmi mabodo? Bo'ladi, генеральный. Mayli aka. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Biz davom etamiz, yaqinlar. Ha. Boya savdosi bo'lyapti turgan 2013 bo'lmagan ekan, 2010 bo'lgan ekan. Qaymoq ranglisi краска qancha edi aka? Bitta крыло sida buni. Bitta крыло sida buni deyishyapti. Xo'p, задний мост коробка larchi? Yaxshi. Yaxshi. Motor расход qilmaydimi aka? Xudo xohlasa. Motorlar ham yo'q joyida. Motorlar hamma yoq joyida deyishyapti yaqinlar. Xo'p, 287 ming yurgan, boya buni ko'rsatuvdim. Sizlarga 4100 qilishyapti turuvdi. 4,5 ming baho ayt, narx aytdingiz aka. Ha, 4300 kam bor dedingiz a? Bu 10 ku. Ha, 10 da 4300 kami bor deyishdi. 4100 shuni qildim boya aka axir. Narx 13 qildi. Ha, 13 qildim. Ha, unda adashmabman azizlar. Buni qancha qilamiz? 4300 kam bor deyapsiz. Beramiz. Qancha? To'g'ri bo'lsa beramiz. To'ppa 4000 gami? Kamaytiraylik aka. Arzon beraveramiz. Yo'q, aka, kamaytiraylik. Do'stlar aka, unaqa qilmang. Xursand qiling aka, bozorga chiqishga anaqa qiling aka. Keyingi safar ham, keyingi hafta ham chiqaylik aka. 3,5 tepasi bitada. 3,5 tepasi bitadi. Yo, endi hali Ha, bitadi. 3,5 o'zigachi. Yo'q, ziyon. Ziyonida 3,5 o'ziga bitiraylik aka. 3 to'ppa 100 so'm tushib beramiz. 3900 bo'lsa. 3900 mi? Generalni ham afrondan Ha, unaqa men aka, o'tib bering yana 3900 dan. Kelishamiz, telefon qilib. Bozor men ancha pasaygan bo'lsa kerak desam, o'sha turibdi ekan aka. 3 hafta bo'ldi chiqmaganimga. Ha. O'sha turibdi ekan. Kelishtiramiz aka. Ha, qarab turibman. Qancha aka? 3.6 larga bitib bo'lmaydimi hech bo'lmasa aka? 3.7 bor yana. Agar ustiga yursa beraman. Telefon qilishaversin. Ha, yurishsa berasiz. Ha. Variant bankchi buni aka. Bank ham, biror ajdani ham bo'ladi. Ajdani qilib bo'laveradi. Qancha puli bor chiqsa bo'laveradi aka? 2,5 ming, 3 ming. 2,5 ming puli bor akalarimiz Shturoyga yoki Kichoygami? Shturoyda 2 oygachami? Shturoy qilaylik aka. Ha, bo'ldi. Xo'p, mayli. Nomeringizni aytaylik aka bunga. 99lik 976 976 20 57. 90 akamizga aloqa qo'yib chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, biz davom etamiz. Xo'p, yaqinlar 3 haftadan beri bozorga chiqmadim. Bozorga sekin kirishib olguncha, Xudo xohlasa sizlarga ham nima deydi? Mehr bilan yaxshi-yaxshi narxlarda mashinalarni saralab ko'rsatishni Xudo xohlasa boshlab olsak, bozorni bir anaqasiga tushib olsak, Xudo xohlasa yaxshi-yaxshi tortishib, narxlarini чётко qilib kelishtirib olib berishga men Xudo xohlasa va'da ham beraman, harakat ham qilaman. Bu safargi videoyimga endi jicha to'g'ri tushunasizlar, bozorni bilganim yo'q, 3 haftadan beri chiqqanim yo'q. Xudo xohlasa bozorga kirishib olaylik, hamma zo'r bo'lib ketadi. Endi bugungi holati sal bundoq nima kirishib olguncha bo'lyapti. Yil necha aka buni? 18. 2018. Краска nima deymiz? 5-6% bor. 5-6% qatlarida endi. O'ng orqa крыло da bor. Задний мост коробка lar yaxshimi aka? Задний мост коробка. Motor расход qilmaydimi? O'ng orqa крыло da bor ekan, azizlar. Motor расход qilmas ekan, задний мост коробка lari yaxshi ekan. Dehqonmisiz deyman aka? Dehqonchilik ekan, azizlar, mashina purishdan emas, 201 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan yaqinlarim. Shumkami deyman? Ha, shum. Mashina shumka ekan, полный shumka ekan, yaqinlarim. Benzin gaz yuryaptimi aka? Mashina qayerdiki? Mingbuloqni mashinasi ekan yaqinlarim. Benzin gaz yuradi deyishyapti yaqinlar. Xo'p. Orqasi tiyib bo'lar ekan, uzr ko'rsatalmayman. Ha, ochiq ekan. Xo'p. Narxi bilan xursand qilaylik aka bo'lmasa. Narxi bilan. Yilichi 18 ga. Narxi bilan yaqinroq qilib aytaylik aka. Shuni bitta telefon qilishsin, ishlari oson bitishsin aka. Yaqinroq qilib aytaylik faqat. 5300 ga berib yuboramiz. Berib yuboradiganingizmi? Berib yuboramiz. Unaqa qilmang aka, 2018 a. 5 pasti bitmaydimi? Mayli, 5 pastamasi tushib beramiz yana sizdan. 5 danmi? Yo'q. 5300 danmi? 5200 qilib beramiz, mayli. 5200 bo'lishimi? Obunachilaringiz kelsa 5200. Biznikilarga 5 pasti bitiraylik aka. 2018. 52 mi? Bitmaydimi 5 pasti? Yo'q, 5 Bozor qancha qildi sir bo'lmasa? Aniq aka. Bozor bugun chiqdik bozorga, endi ham ajdaniga so'rayapti, endi naqdga sotamiz. Ajdaniya qancha so'radi aka? Ajdaniga endi kimdir 4,5 ming, kimdir Ajdaniyaga 4,5 ming so'rabdi aka. Men hozir 5 pasti bitiraylik yozmasam yo'q deyapsiz aka. Deyapti endi bu odamning nimasiga qarab. Bitsin. 4,5 demadimda aka o'shanga. Bitiramizmi aka? Aka, mana shu yerda краска bor. Ha, o'zimni nomimda. Xullas, yaqinlar, o'zlaring eshitdilaring. Ha, orqasida краска bor ekan, mana shu yerda. Hop, yana bitta ikkita chaqa chuqalari bor ekan, mana shilingan joyi bor ekan. Aka, 5 past bitiramiz, 4,5 ожидание qilishgan bo'lsa endi. 5,2 ga bitiramiz. 5,2 gami? Bitiramiz beradiganimiz. Yaqinroq qilaylik, telefon qilishadi-da, yaqin qilib qo'ysa deyman-da, aka. Mana shunaqa shu. Variant bankchi? Yo'q, variant. Biror oy kutib turolmaymiz ozmoz yetmaganiga. Ozmoz yetmaganiga biror oy kutib turolmaymizmi? Endi uncha muncha yetmagani kutib turaveramiz. Генеральный qilib beraveramiz, a? Ha, bir yilga bir kishiga bir. Nomeringizni aytib qo'ying, aka, bo'pti. 93lik 93lik 912 912 22 42. 22 42. Ismingiz kim edi, aka? Alisher akamizga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringiz bersin, aka. Akalarim, yaqinlarim, yili Damas birlardan so'raganlarga, yili pastroqdan so'raganlarga mana hozir bu yil necha, aka? 2004. 2004. Краска chi? Краска bir 20% bor. 20%. Задний мост, коробка lar. Yaxshimi? Motor расход qilmaydimi, aka? Yo'q. Motor расход qilmaydi, задний мост, коробка lar yaxshi deyishyapti. Yaqinlarim. Endi buni пробег iga ishonch yo'q, to'g'risi. 46 ming qanchadir kilometr ko'rsatyapti. Потолок lariga o'sha алькантара ni boshqacharoq qilib qo'yishibdi mana, azizlar. Salon holatlari. Benzin gaz yuryaptimi, aka? Nima deysiz? Benzin gaz yuryaptimi? Andijon, qayerdaki bu, aka? Dokumenti bo'ladi deyishyapti. Yenam bo'ladi. Yenam bo'ladi deyishyapti. Xo'p, qancha deymiz, aka? Kelishtirib aytaylik, yaqinroq qilaylik, telefon qilishsin-da, siz ham tezroq soting, kimdir ham mashina olib qolsin. 25 taga berib yuboraman. Ya, yunadimi, aka? 20% xolos buni краска. 25 ta 25 million menda, aka? Yo'q, 2500 dollar. 2500 mi? Unadimi, aka? Kelishtiraylik. Butunda aka зигзаг задний. Naqdiga shitirga 2 ga berib yuboramizmi, aka? Shitirga berib yuboraylik Minarmonga. Naqmi? Telefon qilishadi, ishingiz ham oson bitadi, aka. Xursand bo'ladi. Ba Minarmon odam telefon qiladi, aka. Ta'mi ko'zi yo'q buni. Расход mashina haydar. Kelishtiraylik. Bozor qancha qildi, aka? Sir bo'lmasa. 2300 qildi. Bermadingiz. Yo'q. Shu bozor qildimi? Shu bozor qildi deyishyapti. Endi bari tepasi bo'lmaganmiz, aka. Tepasi bo'lmaganmiz. Ikkinchi tepasiga yursa bitadimi, aka, xudo xohlasa bo'pti. Bo'lishimi? Ya bo'lishi demenda endi. Ya mashina yaxshi, men yomon demayapman. Bo'lishi demay, hech bo'lmasa o'tib bering. O'tamiz 2,5dan, a? O'tamiz. Bunisichi? 2005. 2005. Краска? Задний мост, коробка lar? Краска 30% bor. Задний мост точно jimmi, aka? Jim deyishyapti, azizlar. Yana bir ko'rsat. Ustalarni olib kelib ko'rsatib bo'laveradi. Ha, boshqa joylarini ham. Xo'p, balon holatlarini narigi ko'rsatmabman mana, azizlar. Balon holatlari. Mana buni balon holatlari. Xo'p, salon holatlariga keladigan bo'lsak, salon holatlari. Benzin gaz yuryaptimi, aka? Benzin gaz yuradi deyishyapti. Ha, buni ham orqasi yopiq ekan, uni ham orqasi yopiq ekan. Mayli. Ochga bitta ko'rsatib yuborsa yaxshi edi, unikini ham ko'rsatalmadik, bunikini ham ko'rsatib beraylik hech bo'lmasa. Mana bu ham sizdanmidi bu? Ha, bu ham manda 2007. 2007. Корейский ga o'xshab ketar ekan, a? Ha. Xo'p, yaqinlar, mana pol holatlari. 2005 niki bu. 2005 ni pol holatlari. Qancha deymiz, aka? Mana bunaqa кожаный обшивка lar qilingan ekan. Qo'lga teganligini aytay. Ha, tegadigan. Yaqinroq qiling. 24 ga berib yuboraman. 2400. Bozor qancha qildi, aka? 2005. Hozir yaqinda olib kirdim. Hozir yaqinda olib kirdingiz. Tanish bilishlar ham qilmadimi, aka? Yo'q, hozir. 2005 tegadigani 24 deyishadi. Sunnatiga biznikilarga o'tib bermaysizmi hozir, aka? Zo'r narxda o'zi. Sunnatiga hech bo'lmasa. Kesadiganlar ham o'zi ilganda qilib qolsa kelardi. Sunnatiga o'tamiz, xudo xohlasa. Sunnatiga o'tamiz, aka. O'tamiz, xudo xohlasa o'tib berishadi, azizlar. Xo'p, buchi, aka? 2007 краска? Краска bor. Буфер almashgan ekan. 40-50% краска si bor deyishyapti. Задний мост, коробка lar nima deymiz? Задний мост da bor. Necha foiz? 20%? 30% bor deyishyapti, azizlar. Mana. Salon holatlari. Bu sal narginga qaraganda состояние si yo'qroq ekan. Nargilarnikiga qaraganda сиденья lar ham yo'q ekan. Qancha qilamiz, aka? Nimachi, aka? Gaz balon, benzin gaz yuryaptimi? Benzin gaz yuradi deyishyapti. Yaqinlar, pol holatlarni ham ko'rsatib qo'yaylik buni. Qachondir shumka bo'lgan ekan, a? Yo'llarichi? Yo'llari ham shumka bo'lgan ekan, polni shumka bo'lgan ekan mashinamiz. Xo'p, o barlari bor ekan. Xo'p. Qancha deymiz aka kelishtirib? Nomeringizni qo'yadigan qilib aytaylik aka. Uchalasiga bitta nomer qo'yamiz-ku hozir, to'g'rimi? Nomeringizni bemalol uyalmasdan qo'yib yuboring aka. Yaqin qilib aytaylik. Nomer beraman. Yaqin qilib aytaylik aka. Aka, 26 ga berib yuboraman. 2600 mi? Cho'chqada. Cho'chqa, cho'chqa-yu. Xo'p. Bunga chiqadi, 20 marta keyin qilib beraman. Berib yuborishingiz 26 mi? Ha, 20. Bozor qancha qildi aka? Realni qilganini aytaylik. 24. 24. Mayli, buni tortishmadim aka. Haligida bu bozor qildimi? Tepasi bo'lmaganimizda baribir. To'g'ri. Haligi minarmon odam xursand bo'lib qolsin. Bermaganimizga berib yuboramizmi aka? Berib yuboraylik aka. Aloqa chiqib, sunnatga o'tib beraman. Kelishamiz a. Mayli. Ozgina qo'shsami? Qo'shmasa ham berishadi, xudo xohlasa aka, biznikilarga. Ha. Berishadi. Nomerni aytaylik aka, bo'lmasa variantlarga gaplashsak bo'ladimi aka, variant? Variant kam. Qancha puli bor chiqsa bo'laveradi? 1,5 minggacha. 1,5 minggacha. Necha oygacha? 6 oy. 6 oygacha. 1,5 ming puli bor akalarimiz 6 oygacha qo'yib beraveraman deyishyapti. Generalni qilib beraveramiz, a? Generalni. Mana ikki general chiqadi. Ikkalasi generalni chiqadi deyishyapti, mana оформление deyishyapti. Xudo xohlasa narxini kelishganimizdan ham o'tib berishadi. Nomeringizni aytaylik aka bo'lmasa. 95lik. 95lik 656 656 00 00 08. 08. Yana bittasi bor. Aha, 97lik. 97lik 509 509 00 00 08. 08. Keyingisi Bo'ldi. bo'ldi. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar, bozoringiz bersin aka. Yanasiga. Xo'p. Yili balandrog'idan so'raganlarga yili pastlar ko'payib ketdi bu videomizda. 2020 qaysi biri 20? Mana bu 20 ekan, a? Mana bu 21 ekan. Kraska nima deymiz? Kraskasi toza aka. Kraska toza, пятно ham yo'q. 21 da bor, mana unda yo'qmi? Balon holatlari. Задний korobkalar yaxshimi? Задний korobkalar yaxshi deyishyapti yaqinlar. Mana zigzag holatlari. Xo'p, motor расход qilmaydimi? Motor расход qilmaydi deyishyapti. Xo'p, 92 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Salon holatlari. Azizlar. Salon holatlari lekin приятный holatda ekan. Saloni nimani hal qiladi deyishadi. Azizlar, birinchi bo'lib motor, задний korobkalar so'raladi. Oxirgi o'rinda salonni ham baribir aytish kerak. Ja endi hali shilingan, uringan, to'ba qildim, uli tashingan mashinani olmayin deyman-da, azizlar. Bu bizni vazifamiz. Ko'rsatamiz mana azizlar. Borini bor, yo'g'ini yo'q deyish kerak. Xo'p. Dokumentdan muammo bo'lmaydimi? Dokumentdan. Qancha deymiz? Yaqin qilib bitta ayting aka. 6000 ga o't beraman aka. 6000 dan o'tib beramiz. 5,5 atrofida bitadimi? Yo'q, 5,5 tepada. Tepadami? Bozor qancha qildi sir bo'lmasa? Bozor qilgani yo'q hali, jazma. Bugun bozorga chiqdi, birinchi bor. 5,5 atrofida bitsin naqdiga. Yo'q aka, ustiga yursa beramiz. Ustiga yursa biznikilarga bitiring. Naqd beradigan odam hozir baribir kamda. Hamma variantga bankka qidirib yuribdi. Naqd beradigan odamga 5,5 atrofida berib yuboraylik, oson bitsin. Telefon qilishadi-da. Kelishtirib beraman aka. Kelishtiramiz. Mana o'zichi 21 buni. 2021. Пятно oddiy bunda. Пятно si bor qatida. Orqa kapotda bir qarich пятно si bor ekan, azizlarim. 71 ming yurgan ekan. Пробег i. Ha, salon holatlari. Balon holatlari. Buniki ham mana azizlar balon holatlari. Benzin gaz yuradi. Задний korobkalar yaxshi. Motor расход qilmaydimi? Motor расход qilmaydi deyishyapti, benzin gaz yurar ekan, azizlar. Shumka bo'lganmi yo gaz balonda o'rnimi? Полный shumka ekan, azizlar. Yaqinlar, полный shumka ekan. Mashinamiz полный shumka ekan. Gen qilib beraveramizmi? Bo'ldi. Gen qilib beramizmi? Qilib bermaymizmi? Оформление? Variant bilan gaplashsak bo'ladimi ikkalasiga? Bo'ladi aka. Qancha pul borga, qancha oyga? 4000 puli borga aqa ketaveradi. Ketaveradi. 5 oygacha, 6 oy, Yo'q, 5 oygacha qiladi. 6 oy qilaylik. Buni qancha deymiz? Buni aka. Aka, 6200. 6200. Kami bor. Yo'q. 21. Oz emas, xiyol o't beramiz. Xiyolmi? Bozor qancha qildi sir bo'lmasa? Mayli, tortishmayman bunga. Birinchi bozor ikkalasi. Ikkalasi ham birinchi bozormi? Oltini pastida ozmoz bitmaydimi? Yo'q, oltini pastda tutmaydi. Ozmoz, ko'p emas. Telefon qilib. Moshina yaxshi ekan, yomon emas. Endi babaligi sizga ham tez sotilsa yaxshi, bizga ham oluvchilarga yaxshiroq, tezroq bitib qolsa yaxshi-da. Minarmonga o'tib beraylik oltidan. Kelishamiz aka, telefon qilishsa kelishamiz. Bitiramiz. Bitiramiz, a, oltin pasti bitadi, a, xudo xohlasa. Nomeringizni ayting bo'pti. 94lik. 94lik 502 502 05 06. 05 06. Ismingiz kim edi? Abo Muslim. Abo Muslim akamizga aloqaga chiqarasizlar. Bozoringiz bersin. Qani endi hoji aka buni? Propan deyapturdingizmi? Propan, ololmanlar sizga olib qo'yaman. Xo'p. Nargis 20. Nargisimi? 2020 53. 2020 53 ming yurgan. Kraska nima deymiz? Top toza. Kraska toza deyishyapti. Zadmos korobkalar nima deymiz? Jim, jim. Motor rasxod qilmaydimi? Вообще yo'q. Propan. Xo'p, 53 ming yurgan ekan, azizlar. Salon holatlari. Nomer shuni. Xo'p. Mana balon holatlari. Balonni yangi. 13 yangi balon taqib qo'yganman deyishyapti. Azizlar, kraska toza, pitno ham yo'q. Ustezobga ko'rsatib yuboraverasiz, azizlar. Orqani endi bitta ko'rsatmoqchi edim. Aka, endi mana shuni olib tursangiz zo'r bo'lardi. Yashang, boringizga shukur. Xo'p. Mana unisi, mana pol holatlari. Azizlar, 2020-yilda ishlab chiqarilgan kraskani ko'rsatib olsangiz bo'laveradi. 13 balonlar taqib qo'yilgan, propan yangi qo'yilgan. 42 talikmi aka bu? Hoji aka? Ha, 50 talik sig'dimi? Yo'q, a? Ajoyib, ajoyib. Kichkinadan, silindrdan shekilli-da. Ha. Qancha deymiz, hoji aka? Yaqinroq qilib aytaylik bitta. Buni 62. 62. Kami bor. Yaqinroq qilaylik. 6000 o'tib beramiz. Hoji aka, yaqinroq qilaylik. 6000 o'tib beramiz. 5,5 atrof qilaylik. Yo, 5,5 to'yada savdo bo'lyapti. Qancha qildingiz? Yo, siz Yo, qancha qildi o'sha savdoni? 5,5 qo'yishdi. 5,5 qilishdi. Shu men ham to'g'ri narx aytibman-da. Xursand qilib bitirib yuboramiz, a. Endi babaligi avvalo bozoringiz bersin. 5,5 qilishgan bo'lsa-da, bugun mabodo bugun ketmay qolsa, bermaganimizga naqd beramanga berib yuboramizmi? Yo, qo'shiladi-da. Berib yuboraylik Minarmonga. 5,5. Hoji tog'a, duo qilib uni, duo duo qilib uni yursin. O'sha 100 so'm 50 so'm barakasi topib keting. 6 ga o'tib beramiz. Savdolashamiz, ha. 5,5 o'sha berib yuboraylik, hoji tog'a. Sira telefon qilishadi-da. Bermadik, bermadik. Naqd bermadik. Bermadingizmi? 50 so'm 100 so'm bilan bitirgandan-da. Gaplashamiz-da, qo'shollarda, odammiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ya endi ya siz kulyapsiz-ku, qarang-da, sizga tez sotilsa yaxshi. Bizga ham bittasi mashinali bo'lib qolsa yaxshi-da. Men puliga olganim yo'qman. Misol uchun, boshqasini men pulga olaman, to'g'risi. Konkret 70% sotiladi bizni kanalda. Endi haligi kulishingiz noto'g'ri demoqchiman-da, hoji tog'a. Qolgan telefon. Yaqinroq bo'lsa, ish tezroq bitadi deyapman. 6 ga o'tib beramiz. Nomeringizni aytib qo'ying, bo'pti. 93. Variantga gaplashамizmi? Yo'q. Variantga o'sha bir oygacha gaplashamiz. Bir oygacha yetmaganiga. Abad yetmaganiga. Yarim yortisiga gaplashamiz. Bankkachi? Yo'q, bank bo'lmaydi. Generalni qilib beraveramizmi? General qilib Mabodo pul yetmay qolsa. Bu nomeringizni aytib qo'ying. 93 93lik 497 497 12 22. 12 22. Hoji tog'a, xafa bo'lmaysiz. Bo'ldi, bo'ldi. Endi baribir tezroq bitsin deyman-da. Xo'p. Necha? Puli qulaymi aka? 13 dimi? Nariginchi? 4300 dan o'tib beramiz deyishyapti, 6200 dan o'tib beramiz deyishyapti. Kraska qancha aka? Kraska zanglarga sepilgan. Necha foiz deymiz? Qilingan. 30% kosmetikasiga qilingan ekan. Zadnimoz korobkalar yaxshimi? Zadnimoz korobkalar yaxshi deyishyapti. Motor rasxod qilmaydimi? Motor rasxod qilmas ekan. 168 ming yurgan ekan, azizlar mana. Salon holatlari yaxshi. Eko koja ошибкаlarni qilib qo'yishibdi. Patologiya Alcantarani boshqachasini qilib qo'yishibdi. Kolonkada bor ekan. Xo'p, chexollar taqilgan. Benzin gaz yuradi. Benzin gaz yuradi deyishyapti. Buni qancha dedik aka? Buni qancha dedik? 4300. 4300 dan tushib beramiz. To'rt pasti bitadi, ha, xudo xohlasa aka. Bitiramiz. Bitiramiz, ha. 3,5 sal teparog'ida. Bitadi xudo xohlasa. Mana o'zicha aka. 6200 nechi deylar? 2020. Xo'p, ya o'tiravering aka. 114 ming yurgan ekan. 2020-yil, azizlar. Краска nima deymiz, aka? Toza deymiz. Пятно ham yo'q. Задний коробка lar. Задний коробка lar yaxshi deyishyapti. Xo'p, benzin gaz yuradi, aka. Benzin gaz yuradi deb aytishyapti. Azizlar, polni ko'rsatmas ekanman, narigi ochilmas ekan ham. Xo'p, benzin gaz yuradi, краска toza. Siz olib kelib ko'rsatib olaverasiz. 6200, 2020. Ya kelishtiraylik, aka. Yaqinroq qilib aytaylik, bitta tezroq sotilib ketsin, olarman odam ham xursand bo'lib qolsin. Yaqinroq qilib. Sherigingizmi, aka? Hoji aka, yaqinroq qilib, bitta xursand qilaylik, tortishib o'tirmayman. 400 dan barakasiga o'tib beramiz, tushib. 6000, 6200, baq, 6200 dan o'tishib beramiz ya, siz 6400. Nima demay? Va men hozir nomerni qo'yishga yaqinroq qilib qo'ying-da, nomeringizni qo'ya olmay qolishim mumkin. O'zi yaqin aytdi, chiroyli. Nomeringizni qo'yishga bemalol xijolat qilmay qo'yib ber deyman-da. Yaqin bo'ldi, kelishamiz. Oltin pastda-da. Oltin pastda. Ana aka, 5,5 ga berasizmi deb rosa tortishib keldim. To'g'risida yili bir xil. Oltin pasti bitadi, ha? Xudo xohlasa. 5,5 sal teparog'ida, mayli, 5,5 demayman-u. 5,5 teparog'ida. Variant bilan gaplashamizmi ikkalasiga, aka? Variant. Qancha puli bor Bir ekan? yarim qo'yib beraveramiz. Ha, yetmay qolgan ekanmi? Yetmay qolganiga bir oy, 1,5 oy. Генеральный ham qilib beraveramizmi? Bo'ladi, narigi ham, bu ham генерал. Bankchi? 3 yilgacha. Bank yo'q. Bank yo'q. Va anaqachi, barter bormi, aka? Barter yo'q. Barter yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 95lik. 95lik 705 705 70 58. 70 58. Ismingiz kim edi, aka? Azizbek. Azizbek akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Bozor o'zib bersin, aka. Rahmat. Xo'p. Yaqinlarim, Damas bir so'ragan akalarim uchun yili nechi deymiz, aka? 98-yil. Краска? Освежит? Ya, 20% xalosmi? Освежит mi debmanmi? Xo'p, azizlar, задний мост коробка larmi deydi, aka. Задний мост ovoz yo'q. 10% ham yo'q. Yo'q. Bashi yo'q. Пробег i endi aka, o'zimga olyapman nima? Endi kuzatuvchi, endi biz yetkazib beruvchimizda. Sizga sotilsa yaxshimi axir, aka? Sotilsa yaxshi. Olarman odam tagiga kirib oladi, to'g'rimi? Ja unaqa qilmayapmiz-ku biz. Biz olib beruvchimizda, aka, sotib beruvchi emasmiz. Benzin gaz yuryaptimi? Benzin gaz yuradi deyishyapti. Odamlar o'zgarib ketyapti oxir paytlar. Sotib beraman desa ham haligida. Qilayotgan, gapirayotgan gapingizni qarang, aka. Ya endi yo'qmi deb so'rayapman-da, 98-yil-ku, aka, to'g'rimi? So'rash endi bizning vazifamizda. Olarman odamga yaqinroq narx aytib turib, boricha ko'rsatsak, oladigan odam tezroq telefon qiladi. Qimmat narx aytib turib yolg'on gapirsa, ertaga keladida Yaxshi, aka. Qarg'ab chiqib ketadi. Motor расход qilmaydi. Задний мост yaxshi deyishyapti. Siz olib kelib ko'rsatib olaverasiz. 20% краска si bor deyishyapti. Qancha deymiz kelishtirib, aka? 2000 ga beraman, aka. Beradiganingiz 2000. 2000. Ber. Qancha qildi bozor? 18 qildi. 1800 qildi, bermadingiz. Bu bozor qildimi? Ha, hozir şeyda birinchi bozor o'zi. Naqd beraman dedi axir, aka. Mabodo avvalo bozoringiz bersin. Bugun bitmay qolsa, bermaganimizga naqdga berib yuboramizmi, aka? Beramiz, ha. Berib yuboramiz, ha? Nomeringizni aytib qo'ying, aka. 97 97lik 253 253 253 78 78. Qattiq, aka? Popni mashinasi. Popni mashinasi. O'zimizdan ekansiz, aka. Qayerdan popni? Popni o'zidan. Popni o'zidanmi? Bozoringizni bersin.